Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan rasmlarni orqa fonlarini almashtirishni o'rganamiz. Buning uchun bizga bitta oddiygina ilova kerak bo'ladi. Hozir sizlar bilan shu ilova orqali ishlashni o'rganamiz. Buning uchun Play Marketga kiramiz va Play Marketga kirib turib remove.bg deb yozamiz. Mana qidiruvga yozasiz, ko'rsataman remove.bg. Mana shu qidiruvni berasiz va birinchida turgan mana bu ilovani yuklab olishingiz kerak. Atigi 3 yoki 4 megabayt ana shu ilovani yuklab olasiz va bu ilovada sizlarga ishlashni ko'rsataman. Mana ilovaga kirganimizda xuddi mana shunaqa oyna ochiladi. Ilova juda ham oddiy va sodda tuzilgan va muhimi reklamalar mavjud emas. Ishlashga juda ham qulay. Upload image degan tugmani, ko'k tugmani bosamiz va galereyadagi rasmimizni tanlaymiz. Galereyani ustiga bosamiz va o'zimizga kerakli bo'lgan rasmni tanlab olamiz. Masalan, mana shu rasmni biz orqa fonni almashtirmoqchimiz. Mana ko'ryapsiz, odam turibdi, orqasida tabiat. Ko'ryapsiz, sifatli tarzda faqatgina odamni qoldirdi, qolgan orqa fon ketdi. Bu ilovada sun'iy intellekt juda ham yaxshi ishlaydi. Orqa fon aniqlash juda ham yaxshi. Endi biz bu ilovada juda ham ko'p orqa fonlarni ham qo'ysak bo'ladi. Mana bu yerdagi background degan tugmani bossak, orqa fon qo'yishimiz mumkin. Background degan tugmani bosamiz va pastga tushiramiz. Hozir bizda magic degan bo'lim turibdi. Xohlagan rasmimizni bu yerda tavsiya etilgan rasmlarni biz qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Keyin ikkinchida turgan foto degan tugmani ustiga bossak, yana boshqacha rasmlarni ko'rsak bo'ladi. Ko'ryapsiz, o'zingizga yoqqanini tanlab olishingiz mumkin. Uchinchida color degan tugma bor. Bittagina rangli fonni qo'ysak ham bo'ladi. Agarda bu yerdagi rasmlar sizga yoqmasa, o'zingizni galereyangizdan ham yuklab olishingiz mumkin. Ikkinchidagi foto degan tugmani ustiga bosamiz va bu yerda turgan plus degan tugmani ustiga bir marta bosamiz. Plus degan tugmani bosib, o'zimizga yoqqan rasmni, galereyadagi rasmimizni yuklab qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. Galereya tugmasini ustiga bosasiz va galereyangizdagi xohlagan rasmni o'rnatib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. O'zimizga kerakli bo'lgan rasmni yuklab bo'lganimizdan so'ng, buni endi galereyaga saqlashimiz kerak. Mana bu yerdagi eng bosh bo'limdagi download degan tugmani ustiga bir marta bosamiz. Bir marta bosamiz va free degan birinchi tugmani bosamiz. Mana shu tugmani bir marta bosamiz. Bo'ldi. Bizda rasm galereyaga saqlandi. Endi ko'rsak ham bo'ladi. Mana ko'ryapsiz, rasmimiz saqlandi. Bemalol siz bu rasmni galereyangizdan ham ochib ko'rsangiz bo'ladi. Albatta, video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.